Nogironligi bo'lgan shaxslarga ko'rsatilayotgan tibbiy ijtimoiy xizmatlar sifatini yaxshilash va ularga qulay yaratish bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligining oldida turgan bosh maqsadlardan biri hisoblanadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda dunyoda nogironligi bo'lgan shaxslarning soni 1 milliard kishidan ortiqni tashkil etadi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida nogironligi bo'lgan shaxslar soni 761 ming nafarini. Shundan 120 mingi 18 yoshgacha bo'lgan nogironligi bo'lgan bolalarni tashkil etadi. O'tgan 5 yil mobaynida mamlakatimizda nogironligi bo'lgan shaxslar va aholining tibbiy ijtimoiy xizmatlarga muhtoj qatlamlari uchun pensiya va tibbiy ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish bo'yicha maqsadli chora-tadbirlar amalga oshirildi. Jumladan bugungi kunda agentlik oldida shu protez ortopediya moslamalari, reabilitatsiya texnik vositalari va boshqa aloqa vositalari bilan bolalar va kattalar nogironligi bo'lgan shaxslarni samarali reabilitatsiyasi, to'laqonli turmush tarzini olib borish va huquqiy salohiyatini oshirishga ko'maklashishdan iborat. Birinchidan, hozirgi kunda agentlik tomonidan maktabgacha ta'lim muassasalarida eshitishida nuqsoni bo'lgan bolalarni zamonaviy eshitish vositalari bilan ta'minlash bo'yicha hamda adaptiv ta'lim tizimini joriy etish bo'yicha maqsadli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, Zamin xalqaro jamoat fondi Moliya vazirligi bilan bugungi kunda 4000 nafar nogironligi bo'lgan bolalarni zamonaviy eshitish moslamasi bilan ta'minlash bo'yicha maqsadli ishlarga amalga oshirilib, 4000 nafar nogironligi bo'lgan bolalarni joriy yilning noyabr oyida ushbu vositalar bilan ta'minlash bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Bu maqsadda bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'lim vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi, Maktabgacha ta'lim vazirligi, Zamin jamoat fondi bilan birgalikda agentlik tomonidan chora-tadbirlar ishlab chiqilib, ularning ijrosi ta'minlab kelinmoqda. Bundan tashqari yurishida nuqsoni bo'lgan, qiyinchilik bilan yuradigan nogironligi bo'lgan shaxslar uchun zamonaviy egzoskelet moslamasi bilan ta'minlash orqali ularni hayotga erta integratsiya qilish oldinga maqsad qo'yilgan. Xususan, so'nggi 3 yil ichida 21, 22, 23 yillar davomida 54 dona shunday zamonaviy egzoskelet moslamalarini reabilitatsiya markazlarida jihozlab, ularda nogironlarni reabilitatsiya qilish choralari ko'rilmoqda. Joriy yilda esa 14 dona shunday egzoskeletlarni xarid qilib, reabilitatsiya markazlariga yetkazish nazarda tutilgan. Bundan tashqari, nogironligi bo'lgan bolalar hamda katta yoshdagi shaxslarga so'nggi 5 yil davomida 11 mingdan ortiq elektropultli kreslo aravachalar bilan ta'minlash nazarda tutilgan. Ushbu maqsad uchun joriy yilning o'zida ham 1100 dona shunday zamonaviy elektropultli aravachalarni xarid qilish va muhtoj shaxslarga yetkazib berish reja qilib olingan. Keyingisi, ko'zi ojiz bolalar va kattalarni kerakli jihozlar, xususan ovozli termometr, ovozli tonometr va brayl alfbolari bilan ta'minlanadi. Bunda 9000 dona ovozli termometr, 10000 dona ovozli tonometr va 20000 dona brayl alfbolari ko'zi ojiz bolalar va kattalarga yetkazib beriladi. Bundan tashqari, o'sha nogironligi bo'lgan shaxslarga, pensioner, keksalar ularni ham shu ijtimoiy xizmat elektron platformasini yaratish bo'yicha maqsadli ishlar boshlab yuborildi. Bu borada axborot kommunikatsiya texnologiyalari asosida tibbiy ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish bo'yicha maxsus elektron dasturiy ta'minotni yaratish, ularga nogironligi bo'lgan shaxslarga ko'rsatilayotgan tibbiy ijtimoiy xizmatlarni shaffofligini ta'minlash maqsadida, shuningdek navbat tizimini elektron shaklda yuritish yo'lga qo'yilishi nazarda tutilgan. Bundan tashqari, muhtoj yolg'iz keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni ularda shoshilinch favqulodda vaziyatlar bo'lgan holatda zudlik bilan yordam ko'rsatish bo'yicha innovatsion
loyiha ishga tushiriladi. Bunda joriy yilning o'zida 5000 dona, 2022-23 yillarda esa 12000 dona aqlli soatlar davlat byudjetlari mablag'laridan xarid qilinib, ushbu toifadagi yolg'iz shaxslarga yetkazib beriladi. Hamda ularda shu sog'lig'ini o'z vaqtida kuzatib turish imkoniyati yaratiladi. Bundan tashqari biz ushbu maqsadlarni amalga oshirish maqsadida tegishli chora-tadbirlarni ishlab chiqib, mana Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlandi. Ushbu maqsadlar bugungi kunda yakdillik bilan amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari yuqoridagi vazifalarni amalga oshirishni shu Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari bilan tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi quyidagi ishlarni amalga oshirishni rejalashtirib olgan. Xususan joylardagi infratuzilmalarning nogironligi bo'lgan shaxslar uchun qulayligini bosqichma-bosqich ta'minlashga yo'naltirilgan choralarni, jumladan yangi qurilayotgan obyektlar, yo'l infratuzilmasi faoliyat yuritayotgan jamoat transporti, ijtimoiy infratuzilma obyektlarida nogironligi bo'lgan shaxslarga nisbatan bo'lgan talablarga qat'iy rioya etilishini ta'minlash belgilab olindi. Xususan nogironligi bo'lgan shaxslarning jamoat tashkilotlari faoliyatini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ular bilan ijtimoiy sheriklik to'g'risidagi bitimlarni tuzish, nogironligi bo'lgan shaxslarga har tomonlama yordam ko'rsatish, ularning ijtimoiy hayotdagi faolligini oshirish, ular uchun ma'rifiy va madaniy ommaviy tadbirlarni tashkil etish kabi masalalar bo'yicha loyihalarni amalga oshirish ishlari boshlab yuborilgan. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasidagi shu nogironligi bo'lgan shaxslarga har tomonlama o'sha kasallikning asoratlaridan kelib chiqqan asoratlari, ularga ixtisoslashgan tibbiy ijtimoiy yordam ko'rsatish sifatini o'z vaqtida bo'lishini ta'minlash maqsadida shu nogironlikning samarali oldini olish muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Bugungi kunda shunday sa'y harakatlarning amalga oshirilishi natijasida minglab nafar shu nogironligi bo'lgan shaxslarni, yolg'izlarni shu ularning kelajakka ishonchini ortishiga, ularni baxtli va mazmunli hayot kechirishi ta'minlanadi. Bugungi kunda mana shunday biz hisob-kitoblarni qildikki, mana shunday sa'y harakatlar natijasida 6000 nafardan oshiq og'ir kasal nogironligi bo'lgan bolalarni nogironlikdan himoya qilish hamda ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam va reabilitatsiya qilishning texnik vositalar bilan ta'minlash orqali ularning tengdoshlari bilan to'laqonli hayot kechirish imkoniyatini beradi. Buning natijasida shu 45000 nafardan oshiqroq og'ir nogironligi bolalar va kattalar o'z vaqtida reabilitatsiya texnik vositalar bilan ta'minlanadi. Tibbiy ijtimoiy reabilitatsiya reabilitatsiyaning samarali chora-tadbirlari amalga oshirish natijasida ularning hayot sifatini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Albatta, yuqorida ta'kidlab o'tilgan barcha sa'y harakatlar natijasida ularning shu nogironligi bo'lgan shaxslarning, yolg'izlarning yolg'iz emasligini, ular shu jamiyatda ularni shu himoyalovchi, ko'mak beruvchi shu davlatimiz, hukumatimiz borligidan albatta bular mamnun bo'ladi. O'ylaymizki, mana shunday bizning sa'y harakatlarimiz natijasida shu nogironligi bo'lgan shaxslarning o'z vaqtida sifatli tibbiy ijtimoiy yordam olishiga erishiladi.